Yo, Toshkent! Shoshilma, azizim, seni vatan kutmoqda degan joyi shu bo'lsa kerak. Doda, assalomu alaykum. Qalay, yaxshimi? Zo'r, rahmat. Instagram ko'rmaysiz a? Yo'q. Eshak necha yuryapti, doda? 4 yil. Kenayim bormilar? Naya? Bor. Bugun bayram kunlari, bilasizmi? Chetga oling. Doda, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zinglar tinchmisizlar? Man tanidingizmi? O'zinglarda charchamayapsizlarmi? Ko'zimga suv ko'rinyapti lekin. Man blogerman. Telefon bormi, telefon? Uncha muncha nima qilmayman-da. Telefon bormi? Bor, oddiy telefonda. Instagram yo'q. Yo'q, oddiy telefon. Alo, состояние si такой. Hamma yog'i karbon bo'lgan ekan, бронеплёнка, mashina kabriolet. Menga mashina o'tgan shu transport yaxshi. Men mana qadriga yetaman-da mana men. Kenayim oldiga qachon borasiz? Soatlarda o'taman. Soatlarda. Soatlarda o'taman. Qizlar, eshakni aylantirib kelaman, kelinglar. Bayramlar bilan. Sizni bayramingiz bilan. Qizlar, ketdi, aylantirib kelaman. Amaki, torting. Yo, endi. Yo. Torting, torting. Yoshingizga yetib yuringlar. Men blogerman. Siz menga подписка bo'lganingizda 100 dollar berardim. Endi подписаться bo'lmagan ekansiz. Bugun bayram. Yo, tushundim. Men Bayram, bayram deb bo'lsin. Kenayimni xursand qilib qo'ying. Xursand qilishga xursand qilaman mana. Yoshingizga yetib yuringlar. O, bu mani birinchi telefonim-ku. Legenda. Biz ham shu eshak minib, mol boqib, qo'y boqib, katta bo'lgan bolamiz Toshkent. Pon, pon qilib tashlaymiz. Yoshingizga yetib yuringlar. Amin. Tan joningiz sog', umringiz uzoq Amin. bo'lsin. Siz menga berdingiz, mingga ming, Amin. miniga tuman qilib bersin. Amin. Xonadoningiz yaxshi to'ylar bo'lsin. Amin. Yaxshi to'ylaringizda mani aytishlaringiz esingizdan chiqmasin. Amin. O'zim samovarni qo'yib xizmatni Amin. qiling. Aytganingiz kelsin. Doimo har bir ko'rgan kuningiz shunaqa bayramona, yaxshi kayfiyatda Ayting. xursand bo'lib yurishga Ayting. Alloh nasib ro'za Amin. aylasin. Alloh. Homiylarimizdan. Yamma, mayli. Limon Mana, kis. bo'ldi. Buni ichasiz, Aha. Dubayga uchasiz. Mayli, rahmat. Buni eshagiga ichirib qo'ymang, deyapman eshagiga. Jonivorga kompot qilib beraman-u. Bu beg'azil bu. Kompot ichadi. Ota, nima buni? Ha? Ota Misha. Misha, menga подписка bo'lganmisan? Videoyim chiqadi, like, comment bosib qo'y. Misha, Misha, слушаешь? Mayli, doda, rahmat. Xo'p bo'ladi. Ehsonligiga rozi bo'linglar. Lekin bitta narsani boplabsiz. Orqadagini qarang. Shoshilma, azizim, seni vatan kutadi, deng. Doda, rahmat. Sog' bo'ling. Berib yubordim, aka. Rahmat, omon bo'linglar. Bo'pti, amaki. Toshkent go.